Assalomu alaykum. Bugun kalligrafiya ruchkasini birgalikda ko'rib chiqamiz. Ko'rib turganimizdek, uning asosiy qismi yog'ochdan ishlangan va ko'plab millimetrli yozuv nastatkalari bor. Juda ham go'zal. Bu eng kichkina millimetrli yozuv nastatkasi. Bu esa 0.03 mm'li yozuv nastatkasi ekan. Bu eng ko'p ishlatiladigan juda ham chiroyli universal yozuv nastatkasi. Bu kalligrafiya ruchkasining yig'ilgan yozuvga tayyor ko'rinishi. Kalligrafiyaga ishqiboz insonlar uning qanchalar go'zal ekanligini, nafis ekanligini juda yaxshi tushunishadi. Uning qora rangli yozuv siyohi tush deb ataladi. Nafis san'at ishqibozlari, salomat bo'ling.